Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد كمثل غيث أعجب الكفار نباته ثم يهيج فتراه مصفرا ثم يكون حطاما وفي الآخرة عذاب شديد ومغفرة من الله ورضوان وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. इसका तर्जुमा है कि ऐ लोगों जान Bu ayetning tarjimasi quyidagicha: bilinglarki, dunyoviy hayot faqat o'yin kulgi va a'lo maqsaddan g'ofil qilib qo'yadigan nafs xohishlarini qondirish vositasi va yasan-tusan va o'zaro bir-biridan ustun qo'yish hamda mol-mulklar va avlodlar bo'yicha bir-biridan o'zib ketish harakatidir. Xolos. Bu hayot shunday yomg'irga o'xshaydiki, uning maysasi kofirlarning dillarini quvontiradi. Bas u zudlik bilan o'sadi. So'ngra sen uning sarg'ayib ketayotganini ko'rasan. So'ngra uvalanib ketadi. Va oxiratda qattiq azob muqarrardir. Hamda Alloh tomonidan mag'firat va rizolik ham. Dunyoviy hayot esa faqat o'tkinchi aldov matosidir, xolos. Alloh taolo Qur'oni Karimda ko'p marta bu narsaga e'tiborlarni tortgan, balki bu dunyodagi zohiriy hayot, undagi yengilliklar, osoyishtaliklar, mol-mulklar, ularning barchasi o'tkinchi narsalardir. Ularning o'yin kulgi, ko'ngil ochar narsalardan boshqa hech ahamiyati yo'q deb ogohlantirgan. Alloh taoladan g'ofil hamda o'z hayotining maqsadidan g'ofil kishi bu narsalar, ya'ni dunyodagi mol dunyo tomon og'ishi mumkin.
ammo maqsadlari oliy bo'lgan bir mo'min kishi bu narsalardan yuksakroq bo'lib o'ylaydi. U oliy maqsad muddaolarini Alloh taolaning yaqinligini va uning sevgisini izlashga harakat qiladi. Biz bu davr imomi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bashoratlariga muvofiq kelgan Masihi Maud va Imom Mahdiy jamoatiga qo'shilish hamda unga bay'at qilishga da'vogarmiz. Bizning o'y fikrlarimiz albatta o'ta yuksak bo'lishi kerak. Biz Ahmadi deb ataladiganlar o'tkinchi dunyoviy xohish va rohatlarni o'zimizga maqsad muddao qilmaganimizdagina haqiqiy Ahmadi bo'la olamiz. Dunyo bu kunlarda ushbu rohatlarga mubtalodir. Shayton dunyoga berilgan har bir kishini o'ziga tortish uchun har bir qadamda o'z qarorgohlarini tayyorlab olgan. Biz to'liq sa'y harakat qilib bundan saqlanishimiz kerak. Bizning maqsadimiz hech ham dunyoviy mol davlatni to'plash hamda dunyoviy lazzatlardan foydalanishdan iborat bo'lmasligi lozim. Zero bu narsalarning oqibati yaxshi emas. Alloh taolo dunyoviy narsalarga misol qilib shunday deydi: bu bir o'sib gullaydigan ekinlarga o'xshaydi, biroq oxirida u qurib uvalanib ketadi. Shiddatli shamollar uni uchirib olib ketadi. Dunyoga berilgan kishilarning oqibati ham ana shunday bo'ladi. Mol dunyolarining mo'l-ko'lligi hamda avlodlari ham ularga hech foyda yetkazmaydi. Ba'zilar esa bu dunyoning o'zida o'zlarining mol davlati hamda bola chaqasidan mahrum qolishadi. Agar birovning oqibati dunyoviy jihatdan yaxshi ko'rinsa ham, oxiratda bo'ladigan hisob-kitob ularning faqat dunyoviy o'yin kulgiga berilganligi, Alloh taolo va uning dini bilan aloqalari yo'q ekanligi va bunga ko'proq e'tibor bermasligi sababli ularni azobga duchor qiladi. Biroq ba'zi kishilarning ezgu ishlari shunday bo'ladiki, Alloh taolo ularni mag'firat ag'ushiga olib, ularni kechirib qo'yadi. Alloh taolaning marhamati o'ta keng. Shu sababdan ba'zi kishilar uning roziligini o'zlarining ayrim ezgu ishlari bois hosil qilguvchi bo'lib qoladi. Biroq esda tutish kerak, Alloh taolo shunday deydi: bu hayotni bor yo'q deb tushunmanglar. Haqiqiy hayot o'limdan keyingi hayotdir. Shuning uchun Alloh taolaning rizosini hosil qilish, oqibati yaxshi bo'lishi uchun Alloh taolo bilan aloqa o'rnatib, uning buyruqlariga amal qilish zarur. Inson Alloh taolaning roziligiga erishish uchun harakat qilganida va uning aytib o'tgan yo'llaridan yurganida nafaqat oqibati yaxshi bo'ladi, balki dunyo ham hosil bo'ladi. Alloh taolo sizlar men yaratgan dunyoviy ne'matlardan foydalanmanglar deb aytmaydi. Biroq Alloh taolo buni shubhasiz aytadiki, diniy farzlar hamda Alloh taolaning haq-huquqlarini ado etishga e'tibor qaratmaydigan darajada bu dunyoviy narsalarni hosil qilishga sho'ng'ib ketmanglar.
Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deb marhamat qiladilar: Alloh taolo tomon keladigan kishilar dunyoni tark etishadi. Buning ma'nosi shuki, ular dunyoni o'zlariga maqsad muddao qilib olmaydilar. Shunday bo'lganda u zot alayhissalom deydilar: dunyo ularga xizmatchi hamda qul bo'lib qoladi. Qaysi kishilar bunga aks holda dunyoni o'zlariga haqiqiy maqsad muddao qilib olsalar, ular dunyoni qanchalik topsalar ham nihoyasida ular rasvo bo'lishadi. Huzur alayhissalatu vassalom bayon qilgan shu narsa eski davrga tegishli bo'lmay, bugungi davrga ham tegishli. Holbuki hozir dunyoning moliyaviy tizimi o'ta mustahkam va katta banklar ham mavjud deb tushuniladi. Biroq bundan qat'iy nazar shunday ham yuz berib turadiki, bu banklarga suyanib tijorat va savdo sotiq qiladigan kishilar o'zlarining tijorati va savdo sotig'ini qo'ldan boy berib qo'yishadi. Balki shu narsa ham kuzatiladiki, banklar ham inqirozga uchray boshlaydi. Natijada bank o'z ishchilarini ishdan mahrum qilmoqda yoki ishchi sonini qisqartirmoqda, o'zlarining boshqa shaharlardagi filiallarini yopmoqda degan xabarlar chop etiladi. Katta firmalar o'z ishchilarini ishdan bo'shatib qo'yishadi. Ko'p firmalarni ularning ishchilari yoki qarz bergan banklar sudlarga tortishadi. Ular sudda o'zlarining bankrot bo'lganlarini isbotlashga to'g'ri keladi. Ularning mol-mulklari sotiladi. Ular bir chaqaga muhtoj bo'ladilar. 2008-yili iqtisodiy inqiroz yuz bergan. Uning ta'siri hozirgacha ko'rinmoqda. Katta tijorat ishlari bankrot bo'ldi. Hattoki hukumatlarga ham ta'sir qilgan. Neft ishlab chiqaruvchi mamlakatlar bizning bu boyligimiz hech tugamaydi deb o'ylashar edilar. Biroq bu ham tugab qoldi. Aslida nima bo'lgan o'zi? U yerda ham hukumatlar o'z xarajatlarini kamaytirishga hamda ishchilarini ishdan haydashga to'g'ri keldi. Musulmon mamlakatlar baxti qaro mamlakatlardirki, Alloh taolo ularga ato etgan mol davlatni u yerdagi podsholar, rahbarlar hamda siyosiy liderlar Alloh taolaning buyruqlariga amal qilib, Alloh taolaning roziligini hosil qilishiga sababchi qilish o'rniga o'zlarining ayshu ishratlariga suvday oqizmoqdalar. Ular neft va boshqa boyliklar bilan insonlarni saqlash, kambag'al va boshqa musulmon mamlakatlarni oyoqqa turg'izish hamda o'z mamlakatlaridagi nochorlik, qashshoqlik va miskinlikni bartaraf etish o'rniga o'z xazinalarini to'ldirish bilan band bo'ldilar. Bu narsalarga o'z e'tiborlarini qaratmadilar. Ularning ahvoli hozirgacha ana shunday. Natijada ular dunyo oldida rasvo bo'lmoqdalar, ammo tushunmaydilar. Hamda Alloh taolo qo'rqitgan qattiq hamda rasvo qiluvchi azobi bor oxiratga ham e'tibor qaratmaydilar. Demak, bu narsani inkor etib bo'lmaydiki,
dunyoning mol davlati xoh u biron bir shaxs bilan tegishli bo'lsin, xoh u katta biznesmenlarga tegishli bo'lsin, xoh u katta firmalarga tegishli bo'lsin, xoh u hukumatlarga tegishli bo'lsin, undan noto'g'ri foydalanish Alloh taolo so'rog'iga tutilishga sababchi bo'ladi. U xoh u dunyoda jazolasin. Odamlar bu dunyoda vaqtincha foydalanishlari mumkin, ammo narigi dunyoda albatta jazolanishadi. Demak, bu o'ta xavfli darajadir. Har bir aqlli inson, xususan Alloh taolaga iymon keltirgan musulmon kishi uni doimo ko'z oldiga qo'yishi kerak. Faqat tashqi ko'rinishdagina emas, aksincha ibodat qilish va Alloh taolaning buyruqlariga bo'ysunish uchun birdard hamda harakat bo'lishi kerak. Aytadigan kishi, biz namoz o'qiymiz, ibodat qilamiz, ro'zalar tutamiz. Agar Alloh taolo foyda qilgan ne'matlarni hosil qilishga harakat qilsak, unda qanaqa ayb bor deydi. Birinchi narsa shuki, ibodatlarda ixlos va vafo bo'lishi lozim. Alloh taolo ham xuddi shuni marhamat qilgan. Ya'ni sizlarning ibodatlaringiz ixlos va vafoli bo'lishi kerak. Ikkinchisi shuki, ne'matlar orqali Alloh taolo yaratgan xalqning haq-huquqlarini ham ado qilish lozim. Bizda nima bo'lmoqda? Davlat podsholari sayohatga borganlarida bir talay samolyotlarni o'zlari bilan olib borishadi. Katta yuk anjomlarini olib borib, millionlab dollar xarajat qilishadi. Ularning mamlakatlarida shunday kambag'al kishilar borki, ularga yegulik bir mahallik non ham qiyinchilik bilan topilmoqda. Bu Alloh taolaning buyrug'iga bo'ysunmaslikdir. Bir tomondan Alloh taolaning nomi tilga olinadi, ikkinchi tomondan esa uning nomi bilan uning buyruqlari inkor etiladi. Bu narsa Alloh taolaning jazosiga sazovor qiladi. Bu narsa o'yin kulgi hamda zohiriy ko'ngil ocharlik, zohiriy zebu ziynat va o'zaro bir-birini ustun qo'yish, o'zlarining mol davlatlarini nojo'ya ko'z qilishdir. Bunday kishilar to'g'risida bir joyda Hazrat Masih Maud alayhissalom shunday deb marhamat qildilar. Zohiriy namoz va ro'za agar u bilan ixlos va sidq bo'lmasa, u hech yaxshilikka ega emas. Shunday kishilarning namozlari to'g'risida Alloh taolo favaylul lil musallin deb marhamat qiladi. Ya'ni shunday namozlarga halokat bo'lsin. Dar haqiqat Alloh taolo bizning ruhoniy ahvolimizni yaxshilashtiradigan ibodat hamda ishlarni xohlaydi. Bandalarning haq-huquqlarini biz o'zimizda dard paydo qiladigan hissiyot bilan ta'na qilmay ado qiluvchi bo'laylik. Shunday ibodatlar Alloh taolaning fazl marhamatini tortguvchi bo'ladi. Shunday mol davlat ham Alloh taolaning fazl marhamatlariga ega qiladi. Men aytib o'tganimdek, Alloh taolo dunyoviy mol davlatni topishdan man etmagan. Alloh taolo yaratgan ne'matlar albatta mu'minlar uchun joizdir. Shart faqat shuki, u joiz yo'l bilan hosil qilinsin hamda din yo'lida va Alloh taolo yaratgan xalqning haq-huquqlarini ado qilish yo'lida g'ob bo'lmasin. Ibodatlarga to'sqinlik qilmasin. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam o'z ummatlari to'g'risida sahobalarda paydo qilgan inqilob, ya'ni ularning dinni dunyodan ustun qo'yish ruhini
qandoq tushungan bo'lsalar, u kelgusi musulmonlarda yo'qolib ketmasin deb tashvishlanardilar. Chunonchi bir o'rinda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam shunday deb marhamat qiladilar: men o'z ummatim to'g'risida eng ko'p xavotirlanadigan narsa shuki, ular o'z xohish istaklariga ergasha boshlashadi va dunyoviy orzu umidlar uchun uzundan uzun rejalarni tuza boshlashadi. Bu xohish istaklarga ergashish sababli ular haq yo'ldan uzoqlashib ketadilar. Mol dunyo topish rejalari oxiratdan g'ofil qilib qo'yadi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam shunday dedilar: ey odamlar, bu dunyo o'z nihoyasiga yetay deb qoldi va oxirat ham yaqinlashmoqda. Har ikkala tomondan safar boshlandi. Dunyo o'z oqibati tomon bormoqda. Oxirda qiyomat keladi. Oxiratda ham hisob kitob bo'ladi. U yerda ham tayyorgarlik ko'rilmoqda. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam shunday dedilar: bu ikkalasining ba'zi qul va bandalari bor. Ba'zilari dunyoga quldir, ba'zilari esa oxirat uchun tashvishlanishadi. U zot alayhissalatu vassalam shunday dedilar: agar sizlarda imkoniyat bo'lsa, dunyoning quli bo'lmanglar. Sizlar hali amal uyidasizlar. Hali hisob kitob vaqti kelmagan. Ammo ertangi kuni sizlar oxirat uyida bo'lasizlar. U yerda hech amal bo'lmaydi. Natija chiqadigan va ajr mukofoti topiladigan amallar faqat bu dunyoning o'zida qilinadi. Shuning uchun o'z amallaringizni tuzatib olinglar. Demak, bu dunyo amal uyidir. Bu dunyodagi amallar narigi dunyoda ajr yoki jazoga sababchi bo'ladi. Bizning ichimizda Alloh taolaning bu dunyo faqat o'yin kulgi hamda zeb ziynat izhori va bir-biridan o'zining mol davlati va farzandlari bilan faxrlanishginadir. Buning ahamiyati qurigan o'to'landan tashqari hech narsa emas. U qurib uvalanganda shamollar uni uchirib olib ketadi degan so'zlarini esda tutadigan kishilar naqadar baxtli kishilardir. Haqiqiy narsa Alloh taolaning roziligiga erishishdir. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ham ezgu ishlar qilinglar toki sizlar Alloh taolaning roziligini hosil qiluvchi bo'lsangiz deb marhamat qildilar. Sahobalar radhiyallohu anhum doimo biz qaysi narsalarni o'rganib va qanday qilib Alloh taolaning roziligini hosil qiluvchi hamda ezgu ishlar qiluvchi bo'laylik deb izlanib yurar edilar. Ular bu haqda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan ham so'rar edilar. Chunonchi ana shu maqsad bilan bir kishi Rasululloh sallallohu alayhi va alihi vasallam huzurlariga kelib shunday dedi: "Ya Rasululloh, menga shunday bir amalni ko'rsatingki, agar uni qilsam, Alloh ham, odamlar ham meni yaxshi ko'rsin." Nabiy sallallohu alayhi vasallam dedilar: "Dunyoga qiziqma, shunda Alloh seni yaxshi ko'radi. Odamlardagi narsalarga, ya'ni mol davlatga qiziqma, shunda odamlar ham seni yaxshi ko'rishadi." Dunyoga qiziqmaslik jamiyatdan umuman uzilib ketishni bildirmaydi. Ya'ni uylanmaslik, bola chaqaning haq-huquqlarini ado qilmaslik, ayolining haq-huquqini ado etmaslik,
savdo sotig'ini ham tark etish va umuman hech narsa qilmasdan bekor o'tirib olish, dunyoviy ishlarni qilmay darveshona hayot kechirish degan ma'noni anglatmaydi. Islom bu narsani istamaydi. Bizning oldimizda payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning go'zal namunalari bor. U zot sallallohu alayhi vasallam ham o'ylandilar, ham ayollarning haq-huquqlarini ado etdilar. Farzandli bo'lib, ularning haq-huquqlarini ham ado etdilar. U zot sallallohu alayhi vasallamda ko'p mol davlat ham bo'lgan. Bir necha echkilar suruvi ham mavjud edi. Ba'zi rivoyatlarga ko'ra, u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam hech tashvishlanmay bir kofir kishiga agar siz shu qadar yoqtirsangiz va tamako'zi bilan qarayotgan bo'lsangiz olib keting dedilar. Natijada u kishi musulmon bo'ldi. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam barcha narsalar bo'lishidan qat'iy nazar Alloh taolo va bandalarining haq-huquqlarini ado etdilar va yuqoridagilarga e'tibor qaratmadilar. U zot sallallohu alayhi va alihi vasallam shunday dedilar: mening sunnatimga amal qilish sizlarga zarur. Darvesh bo'lmanglar. Bu narsalar bilan birga dunyoda yashash lozim. Zero men ham buni bajarib turganman. Demak, biz tushunib olishimiz kerak. Buning ma'nosi shuki, dunyo bizning ibodatlarimizga to'sqinlik qilmasin, hamda bizni Alloh taolaning buyruqlariga amal qilishdan tiymasin. Mol davlatni topish ishlarimiz bizni Alloh taolaning haq-huquqlarini ado qilishdan g'ofil qilmasin. Shuningdek, boshqalarning mol davlatiga tamako'zi bilan qaramaslik lozim. Zero tamako'zi bilan qarash keyinchalik boshqalarga ziyon yetkazish o'y fikrini ham tug'diradi. Dunyodagi fitna fasod ham ana shu ochko'zlik natijasidir. Yirik kuchlar, kichik mamlakatlar bizga qarim bo'lsin deb ularning mol davlati hamda tabiiy boyliklaridan foydalanishini ko'zlab turibdi. Boshqalarning mol davlatiga ko'z olaytirish sababli dunyoda fitna fasod ham yuz bermoqda. Xoh bu narsa kishilar orasida bo'lsin, xoh mamlakatlararo bo'lsin. Shuning uchun u zot sallallohu alayhi va alihi vasallam shunday dedilar: sizlarda sabr, qanoat paydo bo'lishi kerak. Boshqalarning mol mulkiga ko'z olaytirmanglar. O'z iste'dodlaringizni ishga solinglar. Mehnat qilinglar. Mehnat qilib inson mol davlatni topsa, unda hech ziyoni yo'q. Shart faqat shuki, bu mol davlat Alloh taolo hamda uning bandalarining haq-huquqlarini ado etishga to'sqinlik qilmasin. Dunyoga nisbatan zohid bo'lish to'g'risida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam o'zlari shunday izohlab berganlar: dunyoga nisbatan zohid bo'lish halol ne'matni o'ziga harom bilish yoki molini zoya etish bilan amalga oshmaydi. Haqiqiy zohidlik o'z ko'nglingdagi narsaga qaraganda Allohning qo'lidagi narsaga ko'proq ishonishing va bir musibat yetsa uning ajriga va oxirat uchun zaxira bo'lishiga, o'sha musibatning o'rni sen uchun to'lib turishiga qaraganda ko'proq umidvor bo'lib turishingdir. Ya'ni inson o'z mol davlatiga ishonmay Alloh taolaga tavakkul qilsin. Sizlarning boshingizga qandaydir musibat tushganida siz ko'zingiz oldida uning ajru savobi mujassamlansin. Sizlar musibatni
savob sababchisi deb tushuninglar. Dunyoda inson musibat balolarga duch keladi. Ular sababli mol davlat ham zoya ketadi. Mol davlatning zoya bo'lishiga dod voy solmanglar. Aksincha ehtimol Alloh taolo meni sinamoqda, buning uchun ham menga savob topiladi deb tushuninglar. Demak, haqiqiy narsa shuki, dunyoviy mol davlat ziyonga uchraganda inson shirk hidi anqiydigan darajada dod voy solmasin. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallam o'z ummati bo'lgan biz mo'minlardan shunday zohidlik va dunyoga qiziqmaslik me'yorlarini istaydilar. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu davrda Alloh taolo ko'pgina ahmadiylarga Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalomni qabul qilganlari sababli bu idrokni ato etgan. Dunyodagi ziyonlar ular oldida hech ahamiyatga ega emas. Ular shunday ahvolda oldingisidan da ko'proq Alloh taolo huzurida egilish kerak deb o'ylaydilar. Chunonchi biz kuzatamizki, Pokistonda ham, boshqa joylarda ham ahmadiylarning millionlab summadagi tijoratlari muxoliflar tomonidan barbod qilingan, uylari yoqib yuborilgan. Hattoki bir paytlar Pokiston bosh vaziri ham men ahmadiylar quliga tilanchilik kosasini ushlatib qo'yaman va ular tilanchilik qilib yurishadi deb aytar edi. Ammo Alloh taolaga tavakkul qiluvchi ahmadiylar na hukumatdan biror narsani tilanganlar, na kosani olib biror boshqadan tilanganlar, balki Alloh taolaga tavakkul qilganlari sababli ular ko'rgan millionlab summadagi ziyonlari milliardlab summadagi foydaga aylandi. Demak, bu misollar bir tomondan ahmadiylarning iymonini mustahkamlash uchundir. Ikkinchi tomondan o'z sharoitlari sababli xorijga chiqqan hamda rivojlangan mamlakatlarga kelib, ahmadiylarda bu his tuyg'u paydo bo'lishi kerakki, Pokistondan chiqib, agar Alloh taolo moliyaviy farovonlik ato etgan bo'lsa, u faqat Alloh taolaning fazl marhamatidir. Demak, agar bu farovonlik Alloh taolaning fazl marhamati hamda Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalomga bayt barakasi sababli bo'lsa, unda bu narsa o'zaro bir-birini ustun qo'yish sababchisi bo'lmasligi lozim. Biz bunga faxrlanmasligimiz kerak. Biz mol davlatga dunyo parast kishilarga o'xshab sho'ng'ib ketmasligimiz lozim. Biz boshqalarning mol davlatiga ko'z olaytirmasligimiz kerak. Aksincha, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning farmonlari bo'yicha agar biror bir narsaga rashk ko'zi bilan qarash kerak bo'lsa, diniy jihatdan o'zimizdan yaxshirog'iga rashk qilishimiz lozim. Uni ko'rib, unga o'xshash bo'lishga harakat qilish kerak yoki diniy jihatdan undan da yaxshiroq bo'lishga intilish kerak. Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam ham Qur'oni Karim ta'limoti asosida payg'ambar sallallohu alayhi va alihi vasallamning farmonlariga tushunib yetib, shu mazmunni batafsil bayon etganlar. Biz dunyoning ishlari hamda mol-mulklarini qanchalik o'zlashtirishimiz kerak degan narsa to'g'risida u zot alayhissalomda fahm idrok ko'proq edi. Chunonchi u zot alayhissalatu vassalom shunday deydilar: Alloh taolo dunyo ishlarini joiz deb aytgan.
zero u orqali ham inson sinovga duch keladi. Buning ma'nosi shuki, agar kishi dunyoviy biror ish qilmasa, moliyaviy ahvoli nachar bo'lsa, unda ham inson sinovga tushib qiyinchiliklarga mubtalo bo'ladi. U zot alayhissalatu vassalam davom etib shunday deydilar: bu sinov sababli inson o'g'ri ham, qimorboz ham, aldamchi, qaroqchi ham bo'lib ketadi va boshqa ne yomon illatlarni ixtiyor qilib oladi. Ya'ni moliyaviy nachorlik ham insonni yomonliklarga mubtalo qiladi. U zot alayhissalatu vassalam shunday deydilar: esda tutinglar, har bir narsa uchun had-hududlar bo'ladi. Dunyoviy ishlarni shu qadar ixtiyor qilinglarki, u din yo'lida sizlarga ko'maklashish vositalarini paydo qila olsin va undan nazarda tutilgan maqsad muddao faqat din bo'lsin. Ya'ni dunyoviy ishlardan ham maqsadingiz dinni hosil qilishingiz bo'lsin va din hech qachon ikkinchi darajali bo'lmasin. Dunyoni topinglar, dunyodan foydalaninglar, biroq doimo Alloh taolaning qo'rquvi, uning taqvosi ko'z oldingizda bo'lsin. Din ta'limi sizlarning nigohingizda bo'lsin. U zot alayhissalom shunday deydilar: demak, biz dunyoviy ishlardan man etmaymiz hamda kunu tun dunyoning ishlari va tashvishlariga berilib, Alloh taolaga tegishli joyni ham dunyo bilan to'ldirib qo'yinglar deb aytmaymiz. Ya'ni Alloh taolani umuman esdan chiqarib qo'yib, dunyoviy narsalar bilan band bo'lish, ibodat vaqtlarini ham esdan chiqarib qo'yish, namoz vaqtlarida internet bilan band bo'lib, filmlarni tomosha qilish yoki boshqa dasturlarni ko'rib o'tirish aslo bunday bo'lmasligi kerak. U zot alayhissalatu vassalam shunday deydilar: agar birov shunday qilsa, u mahrum qolish sabablarini paydo qiladi. Uning tilida quruq da'vodir, haqiqatda bayt va iymon yo'q. Qisqasi, tiriklarga ham suhbat bo'linglar, toki barhayot Xudoning jilvasi sizlarga ko'rinsin. Yana bir joyda Hazrat Masih Maud alayhissalatu vassalam shunday deydilar: hech kim inson dunyo bilan hech qanday aloqa vosita o'rnatmasligi kerak deb tushunmasin. Mening muddaom bu emas. Alloh taolo ham dunyoni hosil qilishdan man etmaydi. Aksincha, islom zohirlikdan man etadi. Bu qo'rqoq kishilarning ishidir. Ya'ni dunyodan chetlanib yashash qo'rqoqlarning ishidir. Mo'min dunyo bilan qanchalik keng aloqani tuzsa, u uning yuqori martabalariga qurol bo'ladi. Chunki uning asosiy maqsad muddaosi din bo'ladi. Dunyo va uning mol-mulki va shon shuhrati dinga xizmatchi bo'ladi. Shunday qilib, tub narsa dunyoga erishishda asosiy maqsad muddao din bo'lishi lozim. Dunyoga shunday usulda erishish kerak, u dinga xizmatchi bo'lsin. Masalan, odamzod bir joydan boshqa bir joyga borish uchun ulov yoki yo'l xarajatlarini oladi. O'shanda uning asosiy maqsad muddaosi ulov yoki yo'l xarajatlari emas, balki ko'zlangan joyga yetish bo'ladi. Shunday qilib inson dunyoga erishsin, biroq dinga xizmatchi bo'lgan holda. Shuningdek, Alloh taolo Qur'oni Karimda Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasanatan degan duo o'rgatgan. Buni zikr qilib, u zot alayhissalatu vassalam shunday deb aytadilar: Alloh taolo o'rgatgan Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasana.
degan duoda ham dunyo ustun qo'yilgan. Biroq qaysi dunyo? Bu oxiratda yaxshiliklarga qurol bo'ladigan dunyo yaxshiliklaridir. Ushbu duoni o'rgatishdan aniq ravshan bo'lganday, mo'min dunyoga erishishda oxirat yaxshiliklarinigina o'ylash kerak. Shu bilan birgalikda dunyo yaxshiliklari degan fikrda bir mo'min musulmon dunyoga ergashish uchun foydalanadigan dunyoga erishishning barcha eng yaxshi yo'l yo'riqlari haqida gap ketdi. Dunyoni har bir shunday yo'l bilan izlanglarki, uni foydalanish bilan yaxshilikkina bo'lsin. Boshqa insonlarga azob beradigan qarindosh urug'lar uchun qandaydir bir or nomus yoki uyat andisha sababchisi bo'ladigan usullar bilan emas. Mana shunday dunyo so'zsiz oxirat yaxshiliklari quroliga aylanadi. U zot alayhissalom yana azob hamda jahannamni zikr qilib shunday deydilar: jahannam nima ekanligini tushunish kerak. Bir jahannamga Alloh taolo o'lgandan keyin va'da qilgan. Ikkinchi bu hayot ham agar u Alloh taolo uchun bo'lmasa jahannamdir. Alloh taolo shunday insonni azobdan qutqarish va osoyishtalikni berishga kafolatchi emas. Biron bir hukumat, mol davlat, hurmat ehtirom va farzandlarning ko'pligi bilan biron bir kishiga rohat farog'at taskin sababchisi bo'ladi hamda bu ahvol naq jannatdir deb hech o'ylamanglar. Ya'ni bu narsalar insonga taskin sababchisi bo'la olmaydi. Na bular orqali jannat topla oladi. Shuning uchun u zot alayhissalatu vassalam deydilarki, bu narsalar hech ham insonni jannatga olib bormaydi. U zot alayhissalatu vassalam shunday deydilar: jannat mukofotlari bo'lmish xotirjamlik, tasalli va taskin shu narsalar orqali topilmaydi. Alloh taolaning o'zida yashash hamda o'lishda topiladi. Ya'ni Alloh taolo doimo inson ko'z oldida bo'lsin. Dunyoviy yaxshiliklarni ham Alloh taolaning ahkomlari bo'yicha hosil qilsa, shundagina inson oxirat yaxshiliklarini ham topa oladi. Doimo Alloh taolo meni ko'rib turibdi degan o'y paydo bo'lmaguncha inson amal ham qila olmaydi. Yana shunday deydilar: payg'ambarlarga, xususan Ibrohim va Yaqub alayhissalomga shunday vasiyat qilingan ediki, la tamutunna illa va antum muslimun. Ya'ni sizlar hech o'lmanglar magar bo'ysungan holda. Inson o'zi ham bilmaydi. Hayot hamda o'lim inson ixtiyorida emas. Buning ma'nosi ham shuki, har vaqt Alloh taolaning ahkomlari ko'z oldida bo'lib, oxiratni o'ylab yursin. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: dunyo lazzatlari bir xil nopok ochko'zlikni paydo qilib, talab hamda chanqoqlikni ko'paytiradi. Ya'ni dunyo lazzatlari dunyoga nisbatan bo'lgan talab hamda chanqoqlikni oshiradi. Istisqoga chalingan betobga o'xshab chanqoqligi bosilmaydi. Chanqoqlik kasaliga chalingan bir kishi suv ichaveradi, hattoki o'limga yaqinlashadi. Biroq uning chanqoqligi bosilmaydi. Dunyoga qiziqish ham shunday. Dunyoga nisbatan bo'lgan talab hech tugamaydi. Hattoki inson halokatga uchraydi. Demak, befoyda orzu xohishlar alovi ham jahannam alovi jumlasidandir. Dunyoviy xohish, hasratlar bir olov kabi jahannamdir. Bu narsa inson qalbiga taskin sababchisi bo'lmaydi. Aksincha uni doimo qandaydir iztirob va taraddudga solib turadi. Shuning uchun mening do'stlarimning nazarida bu narsa hech maxfiy qolmasinki, inson mol davlati, ayoli yoki bola chaqasiga nisbatan bo'lgan muhabbat, jo'shqinligi va kayfida u va Alloh taolo o'rtasida parda paydo bo'ladigan darajada devona bo'lib o'zini yo'qotmaslik kerak. Ya'ni
bu narsalar sababli Alloh taoladan uzoqlashib ketmasan. U zot alayhissalatu vassalam shunday deydilar: mol va avlod shu sababdan sinov deb ataladi. Zero ular orqali ham bir do'zax tayyor bo'ladi. U ulardan ajratib qo'yilganda qattiq tengsizlanish hamda siqilishni izhor etadi. Shunda qilib Alloh taolaning narullohil muqaddatullati tattali ala lafida degan so'zlari, ya'ni Alloh taolaning lavullatib qo'yilgan alovi qalblarga yetib boradi. Bu narsa esa faqat yozuvdagina emas, haqiqat shakliga ham aylanadi. Demak, inson qalbini kuydirib, jizg'ana qiladigan va uni kuyib qolgan yog'aydan ham qoraroq qiladigan muhabbat bu Alloh taoladan boshqasiga nisbatan bo'lgan muhabbatdir. Ya'ni Alloh taoladan boshqasiga nisbatan bo'lgan muhabbat bu dunyoda jahannam alovi bo'lib qoladi. Demak, bizni bu mamlakatlardagi asudalik hamda osoyishtalik Alloh taolo ibodatidan g'ofil qiluvchi bo'lmasin. Uning haq-huquqlarini ado etishdan mahrum qiluvchi bo'lmasin. Bizning yaxshi sharoitlarimiz, bizning yaxshi moliyaviy ahvolimiz, moliyaviy jihatdan zaif birodarlarimiz haq-huquqlarini ado qilishdan mahrum qoldirmasin. Shuningdek, islomni yoyish hamda targ'ibot qilishda o'z rolimizni o'ynaydigan bo'laylik. Bu maqsadni biz unutmaylik. Hazrat Masih Maud alayhissalomga bayat qilish maqsadi ham shu. Alloh taolaning haq-huquqlari ham ado etilsin, bandalarning haq-huquqlari ham ado etilsin. Islomni targ'ibot hamda tashviqot qilish ishi ham amalga oshsin. Shu narsalar orqaligina biz dinni dunyodan ustun qo'yish maqsadini amalga oshira olamiz. Alloh taolo bizga kuch-quvvat bersinki, biz doimo Alloh taolaning roziligini izlab turaylik. Bu dunyoning aldamchi hayoti hech qachon bizdan g'olib chiqmasin. Biz bu dunyo jahannamidan ham, oxirat jahannamidan ham saqlanguchi bo'laylik. Alloh taolaning fazl marhamati hamda uning rizosi bu dunyoni ham biz uchun jannatga aylantirsin. Oxiratda ham biz jannat hosil qiluvchi bo'laylik. Hozir namozdan keyin men ikki g'oyibona janoza namozini o'qitaman. Ulardan biri Rahim Yorxon rayoniga qarashli Xonpur shahrida istiqomat qiluvchi Muhammad Abdulloh sohibning o'g'li Basharat Ahmad sohibnikidir. U kishi 3-may kuni shahid qilindi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Tafsilotlarga ko'ra, Basharat Ahmad sohibning uyi Xonpurdagi Green Town mahallasida joylashgan bo'lib, u kishi yonilg'i quyish shoxobchasi xo'jayini edi. Bu shoxobcha uyidan 5 kilometr uzoqlikda joylashgan bo'lib, 3-may kuni kechki soat 8da odatdagidek o'z shoxobchasidan motosikl bilan uyiga qaytayotgan edi. Hali 1 kilometr yo'l yurgan ediki, noma'lum kishilar uni to'xtatgach, yaqin qilib o'q uzdi. O'q uning o'ng chaqqasidan kirib, ikkinchi tomondan chiqib ketdi. Natijada u kishi turgan joyida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. Biroz vaqt o'tgach, uning kuyovi ham shoxobchadan uyiga jo'nadi. Yo'lda ketayotib ko'rsa, odamlar gavjum. Borib qarasa, qaynotasi yerga yiqilib tushgan edi. U zudlik bilan tez tibbiy yordamini chaqirdi. Biroq uning kelishidan oldin u kishi vafot topgan edi. Kuyovi dastlab bu qandaydir avtohalokat deb o'ylagan. Biroq keyinchalik doktor tekshirib, uning chaqqasiga o'q tekkanini aytdi. So'ngra politsiyaga xabar qilindi. Ekspertiza bo'lgandan so'ng politsiya ham suiqasd uyushtirilib, Ahmadiy bo'lganligi sababli shahid qilinganini aytdi. Politsiya voqea yuz bergan joydan o'q gilzalarini ham topib oldi. Shahid marhumning oilasiga Ahmadiyat otasi Muhammad Abdulloh sohib orqali kelgan. Otasi Pokiston tuzilishidan oldin 2-xalifa radhiyallohu anhu ning quliga bayt qilgan edi. 1947-yili oilasi Qodiyandan ko'chib kelib, Miya valida istiqomat qildi. Bu kishi 1955-yili Bakkar shahrida tavallud topdi.
boshlang'ich ta'limni o'z shahrida olib, undan keyin Rabvada tamomladi. Shundan keyin Tarbela nomli suv omboriga borib xizmat qildi. U biroz muddatga Dubayga ketib qoldi. U yerdan qaytgach Karachi shahrida istiqomat qildi. U yerda mashina savdosi bilan shug'ullandi. 1985-yili Karachi shahrining ahvoli yomonlashgani bois Xonpurga ko'chib, u yerga yonilg'i quyish shoxobchasini ochdi. Alloh taolaning marhamati bilan shahid marhum vasiyat tizimiga kirgan edi. Shahidligida yoshi 62 da edi. Jamoatda turli lavozimlarda xizmat qilishga imkoniyat topgan. 3 yil Xonpurdagi Ahmadiyya jamoatining prezidenti bo'lib ishlagan. Uzoq muddat umumiy ishlar kotibi bo'lib xizmat qilgan. Marhum ko'p fazilatlarga ega edi. Nihoyatda samimiy hamda ko'ngli ochiq inson edi. Boshqalar bilan yaxshi munosabatda bo'lar edi. Unga qaysi jamoat mas'uliyati topshirilgan bo'lsa, uni nihoyatda sidqi dildan ado etar edi. Xonpurdagi Ahmadiyya jamoati masjidini nazorat qilish ishini ham bajarar edi. Masjidni toza tutib, hovlisini ham obod qilib, ko'chatlarni o'z cho'ntagidan o'tkazar edi. Muntazam chanda berar edi. Oilasi nomidan ham hech qoldirmay chanda berar edi. Oldi berdi munosabati juda ham sof edi. Namozlarga doimo rioya qilib turar edi. Xilofat bilan o'zgacha aloqasi bo'lib, xilofat bilan bog'lanishiga bola chaqasini ham undar edi. U o'z orqasida ayolidan tashqari 2 o'g'il va 1 qizni qoldirdi. Alloh taolo shahidning darajalarini yuksaltirsin, uning avlodlarini ham Ahmadiyat bilan bog'lab tursin. Ikkinchi janoza Malik Muhammad Abdullah sohibning qizi professor Tohira Parvinnikidir. Uni 17 aprel kuni universitetning bir ishchisi pichoqcha bilan sayib shahid qildi. Bu ishchi asli o'g'rilik niyati bilan kelgan edi. Biroq professor uni tanib qolgandan keyin shahid qildi. Ammo Pokistonda bundan tashqari kishining Ahmadiy bo'lishi ham boshqalarga o'ldirish uchun huquq berib qo'yadi. Ahmadiyni o'ldirganga qarshi hech chora ko'rilmaydi. Shu sababdan bu ishchida ham bu ish uchun jasorat paydo bo'ldi. Meni tanib qoldi, men ushlanib qolaman deb bilganidan keyin pichoqchani sayib uni shahid qildi. Professor uyida yolg'iz yashar edi. Uning eri va erining oilasi jamoatdan uzoqlashib ketgan edi. Shu sababli u eridan ajrashib yolg'iz yashay boshlagan. O'ta zehni o'tkir ayol edi. O'tgan yili nafaqaga chiqqandan so'ng ham uni universitet qayta ishga oldi. Uning oilasiga Ahmadiyat Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi bo'lgan buvasi Hazrat Malik Muhammad sahib orqali kelgan. Otasi Abdullah sahib o'z hayotini bag'ishlagan edi. U kishi uzoq muddat jamoat idoralarida hamda Ta'limul Islom nomli kollejda ishlagan. Ko'p xizmat qilish imkoniyatiga ega bo'lgan. Pokiston tuzilgandan so'ng otasi xavfsizlik bo'limida ham ishlagan. 1953-yili otasi qamoqqa olingan. Bu ayol o'ta zehnli ayol edi. U boshlang'ich ta'limni Ravvada olgan. So'ngra Lahordagi ayollar kollejidan bakalavrlik diplomini olib, Panjob universitetidan agronomiya bo'yicha magistraturani tamomladi. Keyinchalik Kaliforniyada nihollar bo'yicha nomzodlikni yo'qladi. Alloh taolo marhumani mag'firat etib, rahim qilsin, uning darajalarini yuksaltirsin. Uning faqat bittagina ajrashganda eri bilan birga ketgan qizi qayta jamoatga qo'shilsin degan qayg'usi bor edi. Alloh taolo uning duosini mustajob qilsin. Aytib o'tganimdek, uning janozasini ham namozdan keyin o'qitaman. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر